Akalar, 19 ming пробег li Nexia 2. Yangi пачка Nexia 2 desa ham bo'laveradi. Holati yaxshi. Hech nimasiga usta tegmagan. Faqat akkumulyatorni almashtirib qo'yishgan. Balonlari ham родной, aka. Balonlar mana ключ tegmagan. Metan balon qo'yib qo'yibdi akamiz. Benzinda qiynalmasin, narx ko'tarilib ketsa deb. Yangi metan balon. Запаска larimizni ko'raylikchi. Mana запаска sini ham tushmagan ekan hali. Holatlari yaxshi, salon holatlarini ko'ringlar. Hamma yo'g'i родной. 19 ming пробег. Layk bosib, комментария jo'natishga arziydigan mashina ekan. Layk akaga aloqaga chiqaverasiz, nomerini описание da qoldiramiz.